Boy bo'lish uchun qaysi burjda tug'ilgan bo'lish kerak? Axir qaysi burjga mansub ekanligingizga qarab yulduzlar ham sizga nazar tashlaydi-da. Xo'sh, qaysi burjdagilar boy bo'lish fazilatiga ega bo'lishadi? Quyi burji vakillari, badavlat bo'lishingiz mumkin, lekin hammadan o'zib ketishga, kamida boshqalardan o'rta qolmaslikka intilish tufayli pul qo'lingizda ko'p saqlanmaydi. Pulni saqlab qolib, ko'paytirish bu sizga to'g'ri kelmaydi. Pulni topgandan keyin sarflash kerakda, qabilida yashash mana bu sizga xos holat. Buzoq burji vakillari, hech qachon istaganingizcha pul topolmaysiz. Mana bu sizning shioringiz. Mashina, dala hovli, dang'ilama uy, hammasiga ega bo'lsangiz ham nimadir yetishmayotgandek tuyulaveradi. Axir pulning ko'pi bo'ladimi? Ishga mukkasidan ketib, uncha-muncha pul topishingiz mumkin. Lekin daromad kamdan-kam keladi. Biroq toma-toma ko'p bo'lur degan naql sizga foyda bo'lishini yodda tuting. Egizaklar burji vakillari, pul topish borasida boshingizda minglab usullar tayyor. Dallollik qilish, avto, gazeta, jurnal sotish sizga to'g'ri keladi. Pulni havoga sovurish sizga xos. Shu bilan birga havodan pul qilish ham sizning qo'lingizdan keladi. Ertalabdan kechgacha ishlagandan ko'ra kam vaqt sarflab, tez-tez pul topish sizning jonu dilingiz. Demak, sizda bunday imkoniyat mavjud. Qisqichbaqa burji vakillari, sizga kelajak uchun pul jamlab qo'yish, biror bir yumush uchun gilam ostiga pul tashlab qo'yish oddiy holat. Pulsiz uchun moliyaviy barqarorlik tayanch demakdir. Oilaviy pudrat sizga eng maqbul usul ko'rinadi. Non yopish, enaga bo'lish ham yomon emas. Eng muhimi pulni uyga tashish, kamida qoplab. Bunday imkoniyat sizga ko'plab tug'iladi. Bundan faqat foydalanib bilish kerak. Arslonlar burji vakillari, o'yin, lotereya, bayramona tomoshalarga pul sarflash yoqadi. Reklama, taqdimot, oilaga, bola-chaqaga pul ko'plab sarflanadi. Zebuzarga, zargarlik buyumlariga sarmoyangizni ayamaysiz. Bunday ketaverishda pul hech narsaga yetmaydigandek tuyuladi. Lekin sahih qo'lga pul ham tez-tez yopishaveradi. Uni faqat to'g'ri ishlata bilish kerak xolos. Parizod burji vakillari juda xasis va mayda chuydalarga ham ahamiyat beradigan insonlar. Agar ishchilarga kam pul to'lasam, ular qancha chidaydi? Qabilida ish yuritish ularga xosdir. Bilimga, kitoblarga, yangi narsalarni o'rganishga pul ayamaysiz. Pul topish uchun ishlash kerak. Mana sizning shioringiz qanday bo'lmoqli lozim? Tarozi burji vakillari, sherikchiliksiz pul topish mushkul. Bir o'zingiz topgan pulingizdan ko'ra ko'proq pul sarflab yuborasiz. Deyarli hamma narsa uchun haq to'lash zarur. Shuning uchun homiy sherik topganingiz ma'qul. Pulli bo'lgandan ko'ra nufuzli bo'lgan afzalroqdir. Siz shu qabilda ish yuritasiz. Zero nufuz ham, mablag' ham keltirishi mumkin. Undan faqat foydalansangizgina bo'y bo'lib keta olasiz. Chayon burji vakillari, asosiy sarmoyangiz kreditda, o'zgalarning pulini hech kim siz kabi oson sarflamaydi. Sug'urta badallari, korporativ fondlar sizga to'g'ri keladi. Bo'y meros olishingiz ham hech gap emas. Tavakkalchilikka qo'l ursangiz ham, uylab ish ko'ring. Shunda pulingiz ham bo'ladi, qarzingizdan ham qutulasiz. O'qotar burji vakillari maydalashib o'tirishmaydi. Ko'p pul sarflash ularning jonu dili. Ular hatto og'ir kunlar katmonidagi pul nuqtai nazaridan qanday bo'lishini bilishmaydi ham. Albatta bu o'z boshlariga tushguniga qadar. Turizm, eksport, import, xalqaro huquq kabi sohalarni ular yaxshi o'zlashtiradilar. Mana shundan ularga pul daryo kabi oqib keladi. Tog' echkisi burji vakillari, nima uchun aynan men? Bu savol sizni ko'plab qiynab keladi. Barcha qiyinchiliklar pul yetishmasligi faqat sizning peshonangizga yozilgandek, hashamatni yoqtirmasligingiz uchun ham shundaydir balki. Axir pul ham uni yoqtirganlarga keladi-da. O'zingizni cheklab yashagandan ko'ra mazza qilib hayot gashtini sursangizchi. Qovg'a burji vakillari, do'stlaringiz orqali boylikka erishishingiz mumkin. Kutilmagan ixtirolar, xayolga sig'mas g'oyalar orqali mablag' topishingiz mumkin. O'ziga xos boyliklar orttirish yo'llari ham o'z nafini beradi. Umuman olganda, jadal texnologiyalar sizning daromad manbaingiz hisoblanadi. Agar undan to'g'ri foydalana olsangiz, sizning boy bo'lish imkoningiz bor. Baliq burji vakillari, hayolot olamida yashash zararli emas albatta, lekin bu bilan daraxt ko'karmaydi-da. Pulini gadoyga va tilanchilarga tarqatish uchun avval uni yaxshigina g'amlab qo'yish lozim.
sizga neft yoki tabiiy gaz bilan ishlash yaxshigina daromad keltirishi mumkin. Katta sarmoya katta xayriyalarga imkon beradi. Shuni yodda tuting.